Sog'lom turmush tarzi va uzoq umr ko'rish garovi sport ekanini barchamiz yaxshi bilamiz. Navoiylik 101 yoshli urush faxriysining uzoq umr ko'rish siri ham shunda. Quvonarlisi Pirnazar Otaturdiyev haligacha viloyatda tashkil etiladigan boks musobaqalarini kanda qilmasdan maydonning o'zida kuzatadi. Bayram arafasida uni yo'qlamoqchi bo'lganlar ham Pirnazar otani har galgidek sport maydonidan topishdi. G'alaba kuyi, qadrli marosim arafasida jaranglagan qadrdon navo bo'lgan Navoiy shahridagi sport saroyida 75-32 harbiy qismning orkestri jo'rligida yangradi. Bunga sabab esa Karmanalik 101 yoshli Pirnazar Otaturdiyev yosh sportchilar bilan uchrashish maqsadida boks maydoniga kelgani bo'ldi. Urush qatnashchisi bobomiz boks chempionatiga kelgan ekan, biz ham u kishini tabriklagani, qutlagani 75-32 harbiy qism orkestr jamoasi bilan birga kelib u kishini qutladik. U kishilardan biz faxrlanamiz. Bizning tinchligimizni u kishilar saqlab, shu kunlarga yetishimizga sababchi bo'lishgan. Biz u kishidan juda ham minnatdormiz. Otaxon qadag'on yillarida mardona jangga kirib, hozirgi dorilomon hayotimizga o'z hissasini qo'shganlar qatorida. Shu kuni o'smir bokschilarning chiqishlarini ishtiyoq bilan tomosha qilar ekan, beixtiyor yoshlarga havasi kelayotganligini aytib, bugungi kunga shukronalar keltirdi. Juda ham chiroyli, yaxshi. Mana bunday joylarimizda ko'rganimiz yo'q. Biz o'qimaganmiz, o'qimasam ham men 23 yil yozuvchilik qildim. Ustachilik, qassobchilik, temirchilik. Anshular hammasini men qilganman. Jugularga imorat qilaylik. Ko'pkari. Juylar bo'y ekan, tillo ko'p. Chorpa qo'yadi, namosham qizlar aytib, bitta o'zini bitta tovuq qo'yadi. Anshularga borib yashab kelyapmiz hozir. Ushbu uchrashuvni tashkil etgan boks federatsiyasi vakillari Pirnazar otaga minnatdorchilik bildirar ekan otaxonga uzoq umr tilab duo olishdi. Tashabbus egalari tomonidan maxsus tayyorlangan G'alaba 76 nomli boks qo'lqopi urush faxriysiga noodatiy bayram sovg'asi bo'ldi. Shiringul Asayeva, Sevjor Sattorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.